Yangi O'zbekiston majmuasi. Ma'lumki, qisqa muddatda xalqimiz, bunyodkor vatandoshlarimizning azmi shijoati bilan ulkan maydonda muazzam bog' va yodgorlik kompleksi barpo etildi. Bog'ning shakli harakatlar strategiyasining 5 ta ustuvor yo'nalishini ramziy ma'noda ifoda etadigan ulkan daraxtning 5 ta shoxiga o'xshaydi. Uning markazida barpo etilgan muhtasham badiiy obida, Mustaqillik monumenti esa yurtdoshlarimiz qalbida faxr va iftixor tuyg'ularini uyg'otishi tabiiy albatta. Shu kunlarda ushbu bog'ga mamlakatimizning turli hududlaridan tashrif buyurayotgan jamoatchilik vakillarining qadami uzilmayapti. Yangi O'zbekiston bog'i, Mustaqillik monumenti, majmua kun bo'yi mamlakatimizning turli joylaridan kelgan hamyurtlarimiz bilan gavjum. Monument 3000 yillik davlatchilik tariximiz, ozodlik, hurlik uchun kurashgan insonlar, ota-bobolarimizning o'y-qarashlari, ularning qahramonliklarini ifoda qilib turibdi. Qolaversa, joriy yilgi istiqlol ayyomi hech birimizning xotiramizdan o'chmaydigan unutilmas bayramga aylandi. Istiqlolning asosiy tantanalariga ham aynan mana shu bog' mezbonlik qildi. Surxondaryodan kelgan yurtdoshlarimizning fikriga ko'ra, bog' va monument ular o'ylagandan da jozibali, falsafiy ahamiyati yuqori. Shunchalik bu nima deydi, biz hozir o'z ko'zimiz bilan ko'rib, bu yerda haqiqatda madaniy, ma'naviy dam oladigan joy bo'lgan. Shundan ham bu O'zbekiston davlatini mana shu yerda butun tarixi mujassam bo'lgan. Uni biz ko'rib, hozir ko'zimiz bilan ko'rib, butun o'zimizni viloyatimizga borib, o'quvchilarimizga, ustozlarimizga haqiqatda mana shunday joy barpo etilgan deb tushuncha beramiz. Prezidentning aytganlaridek, 3-chi renessansga biz qadam qo'yamiz. Bu aynan shuni o'zi. Aynan bugun shu yerdan kelib biz juda katta motivatsiya oldik. Nima uchun? Chunki bu bunaqa bog', bunaqa monument hali ko'rganimiz yo'q. Bu men o'ylaymanki, yoshlarimizga bir katta bir motivatsiya beradi. Mamlakatimiz o'tgan 30 yilda barcha sohalarda katta yutuqlarga erishdi. Iqtisodiyotning turli tarmoqlarida yangi texnologiyalarga asoslangan ishlab chiqarishlar yo'lga qo'yildi. Bog' va majmuani ko'zdan kechirgan har bir inson albatta shukrona keltiradi. Ana bugun o'zimiz nuroniylar bir guruh yoshlar tashrif buyurdi. Haqiqatdan ham mustaqilligimizga ko'z tegmasin. Yo'l-yo'lakka kelarkanmiz avtobusda nuroniy otaxonlarimizga savol berdik. Otaxon, qalay bo'ldi dam olish? Ko'zlarida yosh bilan, "Eh bolam, har bir kunimizga shukronalik bilan yashashimiz kerak. Bugun sizlar mustaqillik farzandisizlar. Sizlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan barcha foydalaninglar" deb juda ham chiroyli gaplarni aytib o'tdi. Albatta, bu mustaqilligimizni bizga bergan buyuk ne'matlardan biri. Albatta, biz yoshlar amalga oshirilayotgan islohot larda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak deb o'ylayman. Yangi O'zbekiston bog'i, Mustaqillik monumenti nafaqat tarixni, balki kelajak haqidagi qarashlarimizni ham o'zida mujassam qilgan. Surxondaryodan poytaxt ziyoratiga kelgan 400 dan ortiq yurtdoshimiz ham ulkan maqsadlar, yuqori kayfiyat bilan o'z uylariga qaytishmoqda. Bugun mana shunday yangi barpo etilgan bog'larda sizlar bilan didor.